عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ رواه البخاري إمام بخاري رواية قيمة الله رسول الله صلى الله عليه وسلم واحد استعيت يبتلر كي اكتا نعمت با أنا شو اكتا نعمت تا كوب إنسان لر زيانك كرغان لر وزلرغي وزلر زيان كيلترب يرد لر نما هو نعمت الصحة والفراغ صحة سلامت لك و بوش وقت بمالال بوش وقت بغنده قدر جيت مستك ساغلام بغنده برنجس ساغلام تنش امان ساغ سلامت yurgan paytini qadrini bilmaslik. Ana shu ikkita ne'matni qadriga yetmaslik, ziyonga uchrashlik mana shunday bo'ladi. Ko'pchilik odamlar mana shu ikkita ne'matda ziyonga uchraydilar, deyaptilar. Mag'bun degani ziyonga uchragan odam degan. Arabchasida mag'bun, o'zbekchasida ziyonga kirgan, ziyonga uchragan odam shunaqa bo'ladi. Haqiqiy ziyonga uchrashlik mana shunday. Alloh bergan sihat salomatlikni to'at ibodatda g'animat bilmaslik. Va Alloh bergan bo'sh vaqtni to'at ibodatda o'tkazmaslik. Ba'zi rivoyatlarda keladi, har bir soniya bu dunyodagi har bir soniya Allohni zikrisiz o'tsa, qiyomatda ana shunga qattiq afsus chekadi inson. Har bir soniyaga afsus chekadi. Ya'ni 100 yil yashagan bo'lsa, 100 yilini hammasini ibodatda o'tkazgan bo'lsa-yu, faqat bir soniyasini g'animat bilmagan bo'lsa, kimdir o'sha qiyomatga borganda voy o'sha bir soniyamni bekor o'tkazgan ekanmanda rosa afsus chekar ekan. Endi 100 yilini isrof qilgan odamcha qo'yaverasiz. Alloh asrasin.